Oltita kichik hikoyaning katta hikmatlari. Kunlarning birida qishloq aholisi Allohdan yomg'ir so'rash uchun yig'ilishibdi. Faqatgina birgina bolakay soyabon bilan kelibdi. Bu iymon. Farzandingizni osmonga otganingizda u yerga tushib ketishidan qo'rqmaydi, balki tabassum bilan ko'zini yumadi. Bu ishonch. Har tunda biz ertaga uyg'onishimizni bilmaymiz, ammo uyg'otgichni yoqib uxlaymiz. Bu umid. Ertaga nima bo'lishini bilmasak-da, kelajak uchun katta rejalar tuzamiz. Bu xohish. Biz o'zimiz kiymasak, yemasak ham bolalarimizga ilinamiz. Bu muhabbat. 80 yoshli qariya aytgan ekan: "Men 62 yil tajribaga ega bo'lgan 18 yoshli yigitman." Bu o'zga bo'lgan munosabat.